Ha ukam, qayerga ketyapsan? Assalomu alaykum. Kelib qoldim уже, aka, 1 kilometr tepaga. Ha, chiq, tashlab qo'yaman. Yo, shart emas, aka, Ha, ketavering. chiqa qol, mayli, o'sha yoqqa ketyapman, chiq. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ha ukajonim, nimaga kech bo'lganda пешком ketyapsan? Endi shu yo'l kirani puli ham cho'ntagimda qolsin deyapman-da. 5000 so'm jondan aziz emas ukam. 5000 ga ham ikkita non beradi-da. Sog'lig'iga ham qarash kerak uka baribir. Shunaqa. Mana shu ko'chani boshida tushib qolaman, akajon. Hop. Rahmat, aka. Ukam, salomat bo'l. Alloh rozi bo'lsin, aka. Odamlar yaxshilik qoladi ukajonim. Nima bo'lganda ham siz bilan qaytib ko'rishmaydi, aka. Nega? Siz ham qilgan yaxshiligingizni minnat qilmang.